Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsizlar. 1-2 yasharlik qizchalarimiz uchun kamzir to'qishni davom etamiz. Mana azizlar, bu videomiz boshqacharoq bo'ladi, ya'niki ikkita video birdaniga bo'ladi. Hammani bolasi xos telefon deb o'ylayman. Men ham bolalarim telefonim o'ynab, tayyorlab, skachat qilgani tayyor qilib qo'ygan. 3-uchinchi qismimi bu kamzirimiz, mana 1 yashar 2 yashar qizlarga to'qiyotgan kamzirchamizni 3-uchinchi qismini o'chirib tashlashibdi. Biz 3-uchinchi qismda mana u yengdagi yengda orqa oldini bo'lish hamda varvarak to'qishni o'rgangandik. Mana azizlar, biz bu yelka qismimizni to'qib oldik. Bu yerda 1, 2, 3, mana 4, mana 5-chi marta 5 marta ko'paytirganmiz. Bizda 14 ta reglan bo'laklarimiz bor. Ularda har birida 2 tadan ko'paygan. Va ko'paytirish ishimizdan keyin men 3 qator to'qiganman. Ya'ni ko'paytirish ishimiz teskari qaytganmiz. Yana bir marta o'ng va tez borib kelganmiz. Shun bilan to'xtatdik. Hozir biz yelka orqa oldini ajratamiz. Bu videomizda bizda 14 ta reglanimiz bor. Ikkitasi oldi o'ng taraf, ikkitasi oldi chap taraf. Uchtasi yeng qismi. Uchtasini yeng qismiga bo'lamiz. Biz bu etagini ham to'qiymiz xuddi shu uzordan. Shuning uchun men ikkita videoni bitta qilib qo'yavurdim. Yana boshqatdan olib o'tirmadim video. Esinglarda bo'lsa, mana bizda aytib o'tganimdek 14 ta reglan bo'lakchamiz bor edi. Ularning ikkitasi oldiga, ikkita oldi, 3 ta yeng qismi hamda 4 ta orqa qismiga bo'ldik. Undan 5 ta ko'paytirish ishimizni yopib 3 qator to'qidik. Ya'ni ko'paytirish ishimizni yopib borib teskari qaytib keldik va bir qator borib qaytdik. 3 qator yopdik. Keyingi qatorimizda ikkala reglanimizni gulidek qilib to'qib borib, bu yerda mana teskari petlamiz bor. Biz teskari petlalarimiz ham yenga qo'shilgan, ya'ni bu ikkinchi hamda uchinchi reglanni bo'lgandagi hamda bu orqadan 5-6 reglanni bo'lgandagi teskari petlalarimizni ham yenga qo'shganmiz. Yenga qo'shib yengimizni to'qiganmiz. Mo'l parparegini hozir birgalikda parpareg to'qishni ko'rsatib o'taman. Yana boshqatdan bu parparegni yengiga to'qiganimizda 3-uchinchi qismimizda parparegni to'qib petlamizni yopganmiz. Tikilishi 4-uchinchi qismimizda bor. Kirib ko'rasizlar unisini. Bu yerda mana teskari petlani bu yoqqa qo'shib 3 ta teskari to'qib boshlaganmiz. Hozir endi yana bitta aytib o'tadigan narsa. Men sizlarga bundan oldingi videolarimda aytgandim. 5 ta izma ochamiz deb va mana ko'paytirish ishlarimizni mayada 5 qatorda bir qilganmiz. 7 qator, 9 qator, 11, 13 qator hamda 15 qatorda bir ko'paytirish ishlarini qilamiz degandim. Hozir men mana 13 qatordan keyin ko'paytirganim. Endi 15 qatorga kelganda mana men bu yerda уже ko'paytirish ishini to'xtatdim. Nima sabab? Уже santimetrimizda bu mana hozir shu turishida yelkadan to shu joyigacha mana 31 santimetr bo'lyapti bizda. 31, yana bizda 3 santimetr varvarog'imiz bor. Shun bilan 34 santimetr bo'ladi. 34 santimetr 1 yashar 2 yashar qizlar uchun juda ham jiletka uchun razmeri, undan oshiqchasi katta bo'lib ketadi. Shuning uchun biz to'xtatdik shu yerda. Izmamiz ham 4 ta ochildi mana. 1-2-chini sizlar bilan ochganmiz. 3-4-chini men ochdim. Undan keyin mana jecha to'qidim.
Endi hozirgi qatorimizda biz parparet o'qishni boshlaymiz. Hozir bola. Yettita petlamizni to'qib olamiz. Ukiz uyg'onib ketadi bolamchi. Mana juta. Endi parparegimizni boshlaymiz. 3ta petla teskari to'qiymiz. Bitta nakta olamiz, bitta 10 petla to'qiymiz. 3ta petla teskari to'qiymiz. Orqa devorchadan bitta nakta, bitta 10 petla to'qiymiz. 3ta petla teskari, teskari petlamiz orqa devordan olinadi. Aytganman, oldi orqa devorchasi bor deb bizda mana bunday turish kerak o'zi petla teskari 10 doim to'qiganimizda to'qish uchun bizda unaqa turmayapti. Shuning uchun chap devorchasi orqada turibdi. Orqa devordan, ya'ni orqani pastidan tevaga chiqazib teskari petla to'qiymiz 3ta. Shu qatorda faqat nakid bitta 10. 3ta teskari bitta nakid bitta 10. Xuddi shu ko'rinishda riyatimizni oxirigacha to'qib boramiz. Oxirida men sizlar bilan. Mana riyatim oxiriga yetib keldim. Riyatim oxirida 3ta petla qoldi. Bu planka, bu qo'shilmaydi. 3ta teskari, bitta nakid, bitta 10 to'qidim. Oxirimiz 3ta teskari bilan tugaydi. 3ta teskari videodan to'qishcha qiyin bo'lyapti. 7ta 10 petla plankamiz o'zgarmaydi. Bu bizning birinchi qatorimiz. Parparegimizni bundan keyingi teskari qatorlar ham men ko'rsatib o'tirmayman. Teskari qatorlarni boshqa safargisida guliga, uzoriga qarab to'qiladi. Ya'niki 10 petlamiz, 10 petla mana 10 riyatimizda, ya'ni oldi qatorlarimizda 10 bo'lgan petlalarimiz teskari, teskari bo'lgan petlalarimiz 10 bo'ladi orqasida bilasizlar. Ya'ni 3ta 10 petla bu o'zgarmaydi, hamisha 3ta bo'yicha qoladi. 2ta teskari, ya'ni bitta to'qigan 10 petlamiz ham teskari to'qiladi, nakitimiz ham teskari to'qiladi. 10 qatorlarimizda nakit bilan ko'paytirib boramiz 10 petlalarimizni, teskarida teskari petlalarimiz ko'payadi. 3ta 10 petla, 2ta teskari petla bu qatorimiz oxirigacha yopiladi. Keyingi teskari qaytish qatorlarimizda bu teskari petlalarimiz ko'p soni ko'payib boradi. Bundan keyingi qatorlar teskari qatorini ko'rsatmayman. 10 ko'ringanda 10 teskarini teskari to'qisizlar, nakitni ham teskari to'qib borasiz. Mana azizlar, men orqa qatorimizni to'qib keldim. Bu 3-chi qatorimiz. 7ta plankani to'qib oldim. 1 2 3 4 5 6 mana 7ta. Bu qatorimizda endi qarab turasizlar, 3ta teskari to'qiymiz. 3ta teskari petla to'qiymiz. Mana bitta nakid. Endi 2ta 10 petla to'qiymiz. Ta teskari petla. Bitta nakid, 2ta 10 petla. Ko'paytirish ishlarimiz shuna qilib ko'payadi. Bu yeng qismiga da ham xuddi shunaqa qilingan. Mana 3ta teskari petla. Nakid orqali 3ta teskari petladan keyin nakid orqali bittadan ko'paytirganmiz. 10 petlalarimiz 5ta bo'lgungacha to'qiymiz. Hozir bizda 2ta bo'ldi. Nakitimiz bilan 3ta bo'ldi. Mana qaytishimizda 3ta. Teskari qatorda 3ta 10, 5ta teskari petla to'qib oldi qatorga yetib kelganimizda to'qish ishimizni yopamiz. Ungacha bir xilda to'qiladi sizlar ham. Bu 3-chi qatorimiz. To'qib borasizlar. 3ta teskari, 1ta nakit, 2ta 10.
to'rtinchi qatorda qaytib kelasizlar uzori bo'yicha, beshinchi qatorda uchta teskari ketib uchta o'ng to'qiysizlar oxirigacha, oltinchi qatorda qaytib kelasizlar, yettinchi qatorimizda uchta teskari bitta nakid to'rtta o'ng to'qishlarda teskari qatorda qaytib kelasizlar. Shu joyda biz sizlar bilan yana ko'rishib to'qish ishimizni yopamiz. Mana azizlar, biz to'qib oldik 5 qatorimizni, ya'ni 5 ta ko'paytirishimizni. Mana ko'rib turganingizdek, uchta teskarimizdan keyin 1 2 3 4 mana 5-tisi. 5 ta o'ng petla, ya'ni 4 3 ta teskaridan keyin bitta nakid 4 ta petla terdik, 10 petla to'qidik, to'g'rirog'i va orqa qatorda qaytdik. Shu joyda to'qishimiz tugallanadi va qatorlarimizni yopib boshlaymiz. Bu yerda ham xuddi shuna bo'lgan. Mana 3 ta teskaridan keyingi 1 2 3 4 mana 5 ta 10 petlalarimiz va o'ng tomondan yopib borganmiz bu joygacha. Bu joydan orqasini orqa tomonidan ikkala yengini tikib birlashtirib, bu yog'ini ajratib tikib birlashtirib, orqani to'qib, buni ham birlashtirib qilganimiz keyingi, ya'ni 4-chi qismimizda uje bor. Unda davom ettirib ko'rsanglar bo'ladi. Agar tushunmay qolgan joylaringiz bo'lsa, kommentariyalarda so'rasanglar, albatta javob qaytaraman. Endi riyatlarimizni yopishga to'xtalamiz. Birinchi petlamizni snimat qilib olamiz, to'qimasdan tortib olamiz. Keyingi petlalarimizni hammasi shuna bo'ladi. O'ng to'qiymiz. Spitsamizda, o'ng spitsamizda 2 ta petla bor. Birinchi, ikkinchi. Birinchi petla olmasa, ikkinchisini ustidan chiqazamiz. Bittaga qisqardi. Yana bitta o'ng petla to'qiymiz. Spitsamizdagi bitta petla, birinchi petlamiz, ikkinchisidan olib o'tamiz. Asi chiqib ketib qoldi. Dan chiqazamiz. Yana o'ng to'qiymiz. Spitsadan chiqazamiz. Qatorimizni oxirigacha o'ng to'qiymiz. Spitsamizni birinchi petlani ikkinchisidan chiqazamiz. Birinchi petlani olib o'tamiz mana. Ikkinchi. Mana ko'rsanglar, qatorimiz yopilib ketyapti. Xuddi shu ko'rinishda riyatimizni oxirigacha yopib boramiz. Mana azizlar, men to'qib oldim, oxirgi 3 ta petlam qoldi. Bularni ham yopamiz. 10 petla qilib to'qiymiz. Yopamiz. Oxirgi petlam. Buni ham 10 qilib to'qiymiz. Yopamiz. Mama, ipimizni qiyamiz. Ipimizni kolechka, ya'ni aylanadan ipimiz ichidan chiqaza olamiz. Yaxshilab tortamiz. Mana yopib bo'ldik. To'qib yopib chiqdik. Oxirgi ipim, boshlangandagi ipim hamda bu yerda ulagan ipim bor. Bularni yoshirib chiqamiz kurchoq bilan. Uni alohida dars qilib ko'rsatib o'taman sizlarga yana. Menda ikkinchi ipimdan shu qoldi. 1,5 tadan ga yetmagan, balkim oshiq 1,5 ta yib ketdi xullas. Varvaraylar shunaqa chiqadi mana. Endi tugmasini tikamiz. 1 2 tugmalarimizni tikib chiqdik. Buni shu videoda ko'rsatib beray, chaklarini yo'q, iplarni yashirishdi desam juda ham ko'payib ketar ekan video ham. Shuna bo'lsa ham sizlar uchun bitta ipni ko'rsatib o'taman, qolganlarini o'zingizlar bekitib olasizlar. Meni kurchogim ikkinchi razmer kurchok kerak bo'ladi. Petlamizni tagidan ichkariga tortamiz. Yaxshilab teskarisiga olib o'tib olamiz petlani, ipini. Endi ko'rsanglar, bizda mana bunaqa tishchalar bor. Shularni chokma-chok kirgizib chiqamiz.
Xulas, yaşırıp çıkamaz. Bu yerde çiçe tartı. Yani ipimizi bu yapı. Çıkarı bu baylanıp kaladı. Yine yapışır o buluş için. Kengisi de. Kirgisi. Tartan. Şu süngeri kılıp koyan çakılar diyen bir iki tip çıkarsınlar. Közüler gel pişara bol gen gökşap körengenden kegin ip ileride kıyıp taşlaşıyla mümkün buladı. Hiç uzara kabe kitseyle taşırsıyla ustahkem roh çıkardı. Bana bölünmeydi. Önemli çakımın ortasında gidip çıkarmam. Bana bölünmeydi. Üçünü akılıp koyan ipler diyen ve gidip çıkarsınlar. Kemzerimiz buldu. Sizler bundan bir geride dokuyan. Bana şuraya çıralı çıktı. Bir yarım deyip getirdim. 150 gramları verirsin. Sizlerden tok görüyle, fikirleriyle de yazıp kaldırıyla, komentarilerde elbette. Keyingi videolarımızda görüşkünce Allah'a emanet oluyla. Kanalga abone olup, kumrakçanı basıp boşta unutmayla, yeni çıkan videolarımız görmesin.